assalomu alaykum o'zbek va jahon sportida sodir bo'lgan eng muhim yangiliklar bilan tanishing las vegasda ufc fight night ikki yuz o'ttiz olti turniri bo'lib o'tdi musobaqaning yarim og'ir vazn toifasidagi jangda o'zbekistonlik ufc jangchisi bogdan guskov aqsh vakili zak paulgaga qarshi oktagonga chiqdi jang ilk raunddayoq yakunlandi unda ham yurtimiz raqibini ketma ket zarbalar orqali nokautga uchratdi ufc matbuot xizmati ufc fightnight ikki yuz o'ttiz olti oqshomida bonus ya'ni mukofot pulga loyiq ko'rilgan jangchilar ism sharifini oshkor qildi to'rt nafar jangchi kafolatlangan gonorardan tashqari ellik ming aqsh dollarlik chekni ham qo'lga kiritdi ular orasida ham yurtimiz guskov ham bor angren o'g'loni kecha ufc oktagondagi ikkinchi jangini o'tkazdi u birinchi raunddayoq amerikalik zak paugani nokautga uchratdi tashkilotchilar ham yurtimizning ushbu chiroyli g'alabasini bonusga loyiq ko'rishdi ufcdagi birinchi g'alaba bu mening kelajagim uchun juda ham muhim avvalo bu menga yaxshi shartnoma va'da qiladi qisqa lager va parijga juda uzoq parvoz tufayli birinchi jangda hech narsa ko'rsata olmadim ammo endi men cho'qqiga uchishga tayyorman dedi guskov jangdan keyin Cristiano ronaldo 2023 yilda -e eng ko'p maosh oladigan sportchiga aylandi sporttiko jurnali 2023 yilda -e eng ko'p maosh oluvchi 100 nafar sport reytingini tuzib chiqdi birinchi o'rinni -e, al alnasr hujumchisi Cristiano Ronaldo egalladi portugaliyalik yulduz 275 million dollar ishlab topgan eng ko'p daromadga ega bo'lgan top o'n sportchi krishtiano ronaldo ikki yuz yetmish besh million dollar birinchi o'rin ikkinchi o'rin jon rem golf ikki yuz uch million dollar uchinchi o'rin lionel messi futbol bir yuz o'ttiz million dollar to'rtinchi o'rin lebron jeyms basketbol bir yuz yigirma besh butun o'nda yetti million dollar beshinchi o'rin kilyan mbappe futbol 125 million dollar oltinchi o'rin neymar futbol 121 million dollar yettinchi o'rin Stephen Curry, basketbol 98.9 million dollar sakkizinchi o'rin yanis adet okumbo basketbol 88.4 million dollar to'qqizinchi o'rin kevin Durant, basketbol 86.9 million dollar o'ninchi o'rin Patrick Mahomes, amerika futboli sakson to'rt butun 3 million dollar yengil vazn toifasida rossiyalik ufc jangchisi umar Nurmagomedovning keyingi jangi tafsilotlari ma'lum u navbatdagi jangini 3 mart kuni las vegasdagi ufc fight night turniri doirasida o'tkazadi o'sha kuni Nurmagomedovga qozog'istonlik begzad almaxan rahiblik qiladi ma'lumot uchun umar Nurmagomedov oxirgi jangini 2023 yil yanvar oyida raoni barselosga qarshi o'tkazib muddatdan oldin g'alaba qozongan edi uning hisobida un 16 ta g'alaba mavjud qozog'istonlik Begzat Almahan esa ufcdagi debyut jangini o'tkazadi u bungacha 18 ta jang o'tkazib 17 g'alaba va bitta mag'lubiyat qayd etgan bolgariyaning sofiya shahrida boks bo'yicha nufuzli stranja turniri o'z yakuniga yetdi musobaqada ishtirok etgan o'zbekiston terma jamoasi 6 ta oltin ikkita kumush va oltita bronza medalni qo'lga kiritdi terma jamoamiz safida sovrindorlarimiz ro'yxati quyidagicha ko'rinish oldi oltin ellik kilogram sabina boboqulova ellik to'rt kilogram xo'janazar nortojiyev oltmish kilogram abdumalik halokov yetmish bir kilogram iqboljon xoldorov yetmish besh kilogram javohir umataliyev plyus to'qson ikki kilogram jahongir zokirov kumush medal ellik yetti kilogram shahzod muzaffarov 63,5 kg yarim <imparinati> muhiddinov bronza medallari 57 kg kilogram xumorabonu mamajonova 51 kg asilbek jalilov 54 kg hasanboy do'smatov 60 kg dilshod abdumurodov 75 kg kilogram fazliddin <imparinati> erkinboyev 86 kg samandar jalolov ushbu natija orqali o'zbekiston erkaklar terma jamoasi musobaqada umumjamoa hisobida 1 o'rinni qo'lga kiritdi 2 o'rinni hindiston 3 o'rinni esa mezbon bolgariya terma jamoalari egallashdi eslatib o'tamiz turnirda 30 ga yaqin mamlakatdan 260 yuz oltmish nafardan ortiq sportchi ishtirok etdi rossiyaning yekaterinburg shahrida professional boks oqshomi o'tkazildi ushbu oqshom doirasida jahon chempionati sovrindori ham yurtimiz bobo usmon Baturov rossiyalik tixon tosga qarshi jang o'tkazdi 8 raundga belgilangan jang to'liq davom etdi unda bobo usmon achkolar evaziga g'alaba qozondi va profringdagi 3-chi g'alabasini tantana qildi bu batorov uchun profidg to'rtinchi jang edi bahslarning 3 uchtasida u g'alaba qozondi bitta jangda esa durang qayd etilgan netyosov esa o'n marta marotaba ringga ko'tarildi 11 marta u raqiblarini mag'lubiyatga uchratgan bo'lsa bugun faoliyatdagi oltinchi mag'lubiyatini qabul qilib oldi qolaversa ushbu kecha doirasida hamyurtimiz odiljon aslanov ham ringga ko'tarildi ushbu bahsda odiljonga gruziyalik bokschi rafi hihoyan raqiblik qildi 8 raundga mo'ljallangan jangda hamyurtimiz katta ustunlikka ega bo'ldi bahs 7 raunddan so'ng to'xtatildi gruziyalik bokschining sekundantlari aynan 7 raund tugagandan so'ng jangni davom ettirmaslikka qaror qilishdi shu tariqa aslanov faoliyatdagi 8 jangida 7 yettinchi g'alabasini qo'lga kiritdi u bir marotaba durang ham qayd etgan haning rekordi esa bugungi jangdan so'ng 2 g'alaba 2 ta mag'lubiyat va 1 ta durang ko'rinishga ke keldi qatarda futbol bo'yicha osiyo kubogi o'z nihoyasiga yetdi finalda mezbon qatar Gerdaniga qarshi bahs yuritdi va uchu bir hisobida g'alaba qozondi qayd etish lozimki qatarliklar o'yindagi har uchchala golni ham penaltidan urishdi shu tariqa qatar ketma ket ikkinchi marotaba osiyo kubogi g'olibligini qo'lga kiritdi ma'lumot uchun o'zbekiston terma jamoasi chorak finalda aynan qatar terma jamoasiga penaltilar seriyasida imkoniyatni boy bergandi qilichboslikning sabliya yo'nalishi bo'yicha o'zbekiston terma jamoasi a'zosi zaynab dayibekova peruda o'tkazilayotgan jahon kubigida bronza medalni qo'lga kiritdi yurtdoshimiz saralashdan muvaffaqiyatli o'tib play-offda ham ishonchli harakat qildi dayibekova musobaqa davomida bolgariya italiya hindiston yaponiya vakillarini mag'lubiyatga uchratishga erishdi shundan keyin u yarim finalda ikki karra jahon chempioni vengriyalik shugar battaiga imkoniyatni boy berdi va musobaqani bronza medali bilan yakunladi qayd etish joiz bu kattalar o'rtasidagi jahon kubogi bahslarida o'zbekistonlik qilichbozlarning qo'lga kiritgan ilk medali bo'ldi germaniyada shaxmat bo'yicha Freestyle chess God challenge turnirining asosiy bosqich bahslari boshlandi musobaqada dunyoning 8 nafar kuchli grossmeysteri ishtirok etmoqda mazkur turnirda qatnashayotgan hamyurtimiz nodirbek abdusattorov kecha saralash bahslarini birinchi o'rinda yakunlagani haqida xabar qilgandik u bugun asosiy bosqich bahslarida xitoylik din lirenga qarshi dona surdi va g'alabaga erishdi ertaga ular o'rtasida javob o'yini o'tkaziladi ikki o'yin natijasiga ko'ra g'olib yarim finalga ya. yo'l oladi eslatib o'tamiz abdusattorov saralash bosqichida arzo firujja magnus karlson gukesh va ding lirenni mag'lub etgan bo'lsa vinsens keymer fabiano karuana levon aronyan bilan durang o'ynagandi